Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli podpishchilar. Bugun mana bizda Yunusobod tumani novostroyka orasida mana chiroyli chiroyli binolarning orasida bizani tili boshlaymiz. Shunda signal bor. 5 ta tochkaga montajini qilib, bizani nomerimizni Instagramlardan, TikTokdan topib, mana ishingiz yaxshi, rahmat aka, bemalol chaqirsangiz bo'ladi. Antennamiz tayyor geldi. Hozir mana o'rtog'im konnektorni tozalashida burashi akkuratligini qanaqa ko'rsatadi. Hozir mana uje ochib bo'ldi. Ochib bo'ldi. Bu mana shu konnektor mana shunaqa burashdan oldin mana shu holga aniqlanadi. Urosda akkuratni massasi ichiga kirish kerak emas mana ichiga. Hozir bu massasi atilabdan shunaqa pastga tushiriladi, чтоб konnektor rezbasi yaxshi burilish uchun nima qilmasdan yaxshi kabelga qiynalib kiradi konnektor. Esingizda tursin. Yaxshi kabelga konnektor qiynalib kiradi. Tufta kabelga loppa kirib ketadi. Mana akkuratni mana 5 baho o'rtog'imizga, shogirdimizga 5 baho olan signal zamir qilib uchun. Mana bizda kabelimiz eng zo'r kabel. Astel 90% li 5 geli. Xohlasangiz beton orasiga tiqsangiz ham zatuhaniya bo'lmaydi. Katta gap zatuhaniyada. Mana hozir biz signalni tekshirishga boshladik. Mana o'z konnektorni tiqamiz. Akkuratni sekin shoshilmasdan. Chotki. Mana shu idealni sistemani signal olgan. Bo'ldi. Kabel o'rnatgan. Uz Digital TV 24/7 bez vaqtni. Bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. 94li 666 81 88. Спасибо за внимание.